Dada. Ha. İpi bu başı yana üstüme koltuğun optigan. Rasvo bo'laman men. Ay! Yana noto'g'ri tushundilar. Siz yerda o'tiring, hozir kelaman, qaymi? Rasvo bo'ldim hali. Qo'y ver yetmay. Qo'y ver meni. Qani nima tapirchilaysiz? Nima deysan? Yana menga xotin olib keldingmi? Siz emas, o'zim u. Ana kimdir bashasini olib kelganmi? Men qishloqda rasvo bo'ldim. Mani eshiting, qani eshitasiz? Nima deysan? Sizda sovuq ham bor, yuring. Qanday sovuq? Dada, ana moshincha sizga keliningizdan sovg'a. Kelinim sovg'a qildim. Iloyim, ilovanda ikkovlaringiz yo'llaringiz o'tmasin. Tutashib shunday doim rels ochib ominaga baxtli bo'ling. Lekin bitta notaraf bordir. Krediti bormi? Yo'q. Moshin kreditmi? Yo'q. Endi nima notarafi bor? Sizdan 2 yosh katta-da. Bu kishimi? Ibi yosh katta bo'lsa nima bo'ldi? Ay, sevgi yosh tanlamaydi. Iloyim seni bilmaganingga o'rgatadi. Buni bilmaganini saqlasa, ay, Yana bitta notaraf bor-da. Ya, onasini ko'rsa krediti bor, ha? Yo'q. Mana qarang. Notarafda ana shu ikkovi buni bachasi-da. Ibi, yaxshi-ku bachasi bo'lsa. Ammo uni bachasi, seni ham bachang, seni bachang, men navaram zo'rki bacham. Dada, keyin keliniz bitta sharti bor. Qanaqa shart? Biza keliniz bilan bu o'zimiz uyda ishimiz, sizni qariyalar uyga tashab kelaykan. Ha, men qariyalar uyda yashayman, sizlar bu yerda yashaysiz. Ha, zo'r. Ha, o'lgiysan sen. Menga qarang. Siz shart qo'ymang bu yerda, tushundingizmi? Ana ikkita kuchugachangiz olingda yo'q bo'ling bu yerdan. Tez. Ey, o'ling bikiningizdan.